Olov pazanda loyihasi 74-chi mavsumining final qismiga ham yetib keldik. Bugun biz Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani sari yo'lga chiqdik. Nargizaxon 34 yoshda. Oilali, 3 nafar farzandning onasi. Gullar parvarishiga juda ham qiziqadi. Qiziqishlari ustunligidan ko'rsatuvda ishtirok etish niyatini bildirdi. O'zini sinab ko'rishlari uchun biz ham ularni qo'llab-quvvatladik. Qani Nargizaxon, bir o'zingizni ko'rsatingchi. Avval bozorlik sari yo'l olamiz. Qolganini esa dastur davomida bilib olamiz. Assalomu alaykum azizlarim. Bugun juma kuni muborak kun. Xudo xolasa 2 kunlik tanaffusdan keyin bugun qizlarni o'z qo'lim bilan mehmon qilaman va olg'a ketdik. Birinchi pomidor olamiz. Kashnish. Piyoz olamiz. Suzma. Qaymoq, tvorog. Shirinliklarimiz uchun molko. Go'shtli mahsulotlarimiz gruzinka. Gruzinkadan tortib bering 1 kilo. Mamanisini. Qarshila qayoqda? Qarshi. Kelolik bormi? Qarshingizdan 200 gram. Keyin dumba yog'ingiz ham bormidi? Uningizdan 200 gram berasiz. Dumba yog'ingizdan ham 200 gram bering. Qiymangizdan ham 200 gram mamanisini. Shashlikligidan. Yula kabobimiz. Shakarimizni endi shu ikkita go'shtimizni olsak bo'ldi. Bozorimiz tugaydi. Zangi bo'ldimi? Bunisidan emas, menga mana bu shashliknikidan. U kerak emas. Dumba ham tortib bering 200 gram. Go'sht farsh oldim. Semichka yo'q olmadim. O'shani o'zi qancha chiqadi bo'laveradi. 200 gram. Bo'lib. Rahmat. Endi yog'imizni. Razvih litrlar olmadim. Tak. Mana bo'ldi bugungi bozorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Assalomu alaykum. Bugungi menga berilgan vaqtni 15 daqiqaning ichida 9 daqiqasida ulgurdim bozorlik qilishga. Bozorlik 360 minglik xarid qildim. 15 daqiqalik bozor qilish juda ham yoqdi. Maroqli o'tdi, qiziqarli bo'ldi. Bozorlik asosan xo'jayimlar qilar bilan sal qiyinroqligini endi his qildim. Uyda o'tirib olib buyurish juda ham oson ekan, lekin menga yoqdi, juda ham qiziqarli bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrlilarim, qadrdonlarim, azizlarim. Mana bozorliklarni qilib oldik. Endi bugungi menyumizdagi retseptlarni birin-ketilikda sizlarga qo'limdan kelgancha ko'rsatib o'taman. Birinchi hozir qilib oladigan ishimiz issiq yeguligimiz, ya'ni somsamizni xamirini qilib olamiz. Birinchi bizaga unimizni solib olamiz. Sariyog'imizni xamir bilan yaxshilab quvoq shakliga kelguncha aralashtirib olamiz. Unimiz bilan tilla rangga kelguncha qumir-qumir bo'lib chiqish uchun yaxshilab uqalib olamiz. Qumirni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Ikkita tuxumni sarig'ini qo'shamiz. Ikkita tuxumimizni sarig'ini qo'shib oldik. Endi esa smetanadan 3 qoshiq qo'shamiz.
Endi sizlar o'zingizlarni tabiiyligiga qarab ko'proq qilsanglar. Endi ayollarimiz oshxonada ko'zi chamalab qilishadi. Necha yoshingizda turmushga chiqqansiz? 20 yoshimda turmushga chiqqanman. İlk tayyorlagan taomingiz yodingizdami? Esimda 3-3 sinfligimda chuchvara qilganman, xamir turish solib. U butun qarindoshlar eslashadi u narsani. Turmushga chiqqaningizdan keyin tayyorlagan ilk taomingizchi? To'g'risini aytsam, kelinlikda unaqa pazanda bo'lmaganman. Bu ham ovqatlar qilishni bilardim, professional darajada emas. Dakki eshitganmisiz deyman? Yo'q, hech qachon ovqatlarimdan dakki eshitmaganman. Qilgan ovqatlarim hamisha uydagilarga yoqqan. Mana xamirimizni plastrin shakliga kelguncha qorib olamiz. Ja qattiqman bo'lib ketish kerak emas. Yumshog'am bo'lib ketish kerak emas. Mana xamirimiz tayyor. Xamirimiz o'ta yumshab ham ketish kerak emas. Mana qo'lga yopishmaydigan bo'lib, o'ta qattiq ham bo'lish kerak emas. Plastrin shaklida bo'lish kerak. Buni 10 minutga suv ichiga qo'yib qo'yamiz. Endi somsamizni ichiga solingan qiymamizni masalliqlarni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga piyozimiz kerak bo'ladi. Endi tovdan qilamiz. Tovuqlimizni chiroyli tovuqcha qilib kesib olamiz. Nima uchun aynan tovuq go'shtidan foydalanyapsiz? Chunki bizga juda ham qisqa vaqt beriladi. Mehmonlarimizning tablari nozik, go'shtimiz holati har xil holat bo'ladi. Yaxshi pishishi yoki yomon qattiqroq pishishi, o'shaning uchun tovuq variantiga to'xtaldim, tezroq pishishi. Mehmonlarni kutilmagan holatda. Hozir menimcha kun issig'ida ham ko'proq tovuq go'shti yaxshiroq ketadi. Eng ko'p tayyorlaydigan taomingiz qaysi? Ko'proqmi? Ko'proq bizani uydagilar oshni yaxshi ko'rishadi va xamir ovqatlanadi. Ko'proq xamir ovqat oshga qilib turamiz. O'zi ko'proq uncha uyda bo'lmaganim uchun naqa tansiq taomlarni uy bekalariga o'xshab o'zim uchun bir kashf qilib qila olmayman. Doimiy ishdaman, har doimgidek. Shundan endi esa dumbamizni solamiz. Oho, tovuq go'shti va dumba yog'i qanday bo'larkin? Mazasini ko'rganda baho berasizlar. Dumbani yeri qilmaymiz-da, dumbani mayda qilib ichiga singdirib qolamiz pishganda. Hamma yog'iga singib sochiniroq, chunki tovuq go'shimiz bilasiz quruq pishadi. O'shani hisobidan men dumbani tanladim. Mana go'shimizni, yog'imizni to'g'rab oldik. Endi ularga tapga ko'ra tuz va ziravorlarga solamiz. Zira, murch va kashnich aralashtirilgan universali. Tapga qarab tuz. Yaxshilab aralashtiramiz. Ziravorlarimiz bir-biri bilan til topishib, bir-biriga uyg'unlashib singuncha buni bir pastga tindirib qo'yamiz. Ana endi shirinligimizni, ya'ni biskvitimiz xamirini qilib olamiz. Buning uchun bizga tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Iloji bo'lsa, tuxumni oqini ajratotganda sarig'i o'tib ketmasin, biskvitimizga ko'tarilishiga xalaqit beradi. Biskvit uchun nechta tuxum ishlatyapsiz? 15 ta biskvit qotdi. Nega buncha ko'p? Oddiy biskvit qiling. Men o'zim master bo'lib ishlaganman uydaligimda, o'sha bolalarga ketma-ketligimda tadbirkor ayol bo'lib kredit olganman o'sha mahalladan. Keyin kredit bo'yicha ishlab 3 yil
O'zimni kontraktlarimni o'zim to'laganman. O'qishga kirganman orada. Bolalarim juda ham kichkina bo'lgan, rosa qiynalganman. Lekin mana Xudoga shukr, hammasini epladim. Ana endi biskvitni, muzani, xamirini boshlaymiz. Tuxumimizni sarig'idan oqini ajratib oldik. Agar yana bitta sir ochib aytaman, biskvitimizni boshlashimizdan oldin ozgina tuz qo'shsangiz, biskvitimiz qattiqroq chiqadi, ya'ni xamirimiz ishishiga yordam beradi. Oqini ham ko'pirdik. Mana bu holatda, tushib ketmaydigan holatda bo'lish kerak. Endi unga ozgina qabartmamizdan solamiz. Shakardan ozgina sol. Shakarimizni yaxshilab qilib olishimiz kerak. Erib, tegi yig'ilib qolmasligi uchun yaxshilab singdirib olib ko'pirtirib olamiz. Va tuxumdan sarig'idan ozgina solib. Ana endi unimizni ozgina solib davom ettiramiz. Mana biskvitimiz ham xamiri ham tayyor. Ana endi buni listimizga solasak bo'ladi. Buni bir tekisda biskvit hech qachon qattiq qilib, mana kuch bilan bosiladi. Buni qilish kerak emas. Biskvit yaxshi pazon bermaydi. Bu ko'pincha tort qiladigan uydagi ayollarimizga bir maslahat sifatida yoki bir bilmagan bo'lsangiz, o'shani o'rgatyapman. Nomiga qilsanglar, pajon berish yaxshi bo'ladi. Biskvitimizni qolipda qilsak, pajon yanada balandroq chiqadi. Listda pajon berishi sal qiyin, chunki hozir bizning mashrig'imiz retsepti boshqacha bo'lgani uchun men buni listda qilmayman. Endi uni duxovkaga yarim soatga past olovda qo'yib qo'yamiz. Biskvitimizni pechkaga qo'yib oldik. Endi asosiy taomimizni qiymalarini qilib olamiz. Bizga tovuq filisi kerak bo'ladi. Uni bo'lchalab olamiz yaxshilab. Endi tovuqlarimizni tovuq maydalagichiga solib, yaxshilab aralashtiramiz. Maydalab olamiz. Endi bunga piyozimizni qo'shamiz. Ziravorlarni ham qo'shsak bo'ladi. Mana qiymamiz ham tayyor bo'ldi. Bunga ozgina tarkib bo'ri tuz qo'shamiz. Mana qiymamizni ham tayyorlab oldik. Ana endi buni ichiga bitta tuxumni chaqib solamiz. Qo'lim yuvilgan holatda uni yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin unga ozgina tolqonimizdan sop turamiz. Mana tovuğimizni qiymasi ham tayyor bo'ldi. Endi uni chetga olib turamiz. Bu yerda tayyor, ya'ni mol go'shtidan qiymamiz. Buni ham hozir shakl berib, ularni yog'da qovurib olamiz. Endi kotletlarimizni tuxumini yaxshilab atalab olamiz.
qishloqimizni rombik shaklida to'rab olamiz. Birinchi yulo qovog'imizni qovalamiz. Taxtaga chiq kerak-da. Yulo qovoqlarimizni bir xil qilib bularni bittalab qovuramiz. İçlariga bittadan sir qo'yamiz. Nonni tuxumga buktirib olib, so'ng nonga buktirib olamiz. Mana bunday shaklda shakl beramiz. Kotletchalarimizni iloji bo'lsa past olovda pishirsak, usti qizarib ketmaydi, ichi bilan bir tekisda pishadi. Mana biskvitimiz ham tayyor, juda ham chiroyli, tovada pishdi. Endi uni sovish uchun sovutib qo'yamiz. Ba'zilar kotlet uchun non bo'laklarini ivitib solishadi. Siz esa non talqoni soldingiz. Qay biri mazaliroq chiqadi? Talqoningiz hech qanaqa holatda nima deydi? Xalaqit bermaydi, mayin ketadi. O'sha kotletimizni bir-birini ushashga ham, ya'ni zich ushlab turishga talqon yaxshiroq deb o'ylayman. Bularni olamiz. Kokteylchalarimiz ham juda ham chiroyli bo'lib tayyor bo'ldi. Endi keyingisiga. Endi somsamizga o'tamiz. Kotletlarimizni ovalamiz. Bular ham mana pishirib oldik. Bir sidra qizartirib. Mana kotletlarimizni bir sidra qizartirib pishirib oldik. Ularni 20 minutga duxovkaga taxlab chiqamiz. Xohlasanglar mehmonga qilib borish xohlasanglar, falgaga o'rab qilishinglar ham mumkin. Men falgasiz qildim. Somsamizni xamirlarini yoyishni boshlaymiz. Siz psixolog mısınız? Mhm. Sizdan ko'p narsani yashirish qiyin albatta. Turmush o'rtog'ingiz sizdan nimani deb berkitsa, qanday bilib olasiz? Deyam tezlikda topib olaman u narsani. O'zlari ham yaxshi biladilar, harakat qiladilar mendan narsa yashirmaslikka.
Ne koprak, her daim maslahat bilen. Kıyamız bize birbirimiz bilen. Yaş kelinligimde ko'pinda urush janjalli hamada bo'ladi ko'p tushunmasdim. Keyin o'sha o'zim shu psixolog sohasini tanlab, o'sha sohani ichiga kirganimdan keyin o'zlari ham aytadilar, mutkul boshqa insonsan. İşte ko'zimizga qarab bizni tushunasan. Vaziyatni yumshatasan. Bolalar bilan muloqot. Har tomonlama ularga yoqdi. Bu kasbni tanlaganim ham o'z aslida boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Endi bunga boya tuxumimizni sarig'idan olib qo'ygan edik. Hozir o'shani chiroyli qilib surib olamiz. Mana tuxumlarimizni surib oldik. Endi ustiga sedana sepib chiqamiz. Somsamiz tayyor. Endi uni duxovkaga tiqamiz. Ketdik. Mana biskvitimiz tayyor. Endi kremini tayyorlaymiz. Unchimizga qaymoq. Qaymog'imizni chopperga solamiz. Shakar upasini solamiz. Endi unga tvorogimizni solamiz. Va molokomizni solamiz. Mana kremimiz tayyor. Endi navbat shirinlikka. Biskvitimizni ikkiga bo'lib olamiz. Chetlaridan olib tashlaymiz. Mana biskvitimizni bunisini ham ikkiga bo'lib oldik. Bunisini ham xuddi shu narsani takrorlaymiz. Mana biskvitlarimizni kesib oldik. Endi ularning orasiga asosan ko'plar shirin suv qilishadi. Men napitkadan foydalanaman. İloji bo'lsa fruktovi har xil napitkalar qilsanglar shirin suv pastga bukib qo'yadi biskvitamizni. Bu gazli suvimiz bo'shni qilib beradi orasiga. Shirinligimiz tayyor, qaymoqli kremli bo'lganligi uchun uni 10 minutga muzlatkichga qo'yib turamiz. Keyin tortishdan oldin bezatib mehmonlarimizga taqdim etamiz. Ana endi salatimni to'g'rashni boshlayman va oshxonadagi eng so'nggi ishim bodring to'g'rashdan boshlayman. Pomidor bodringlarimizni to'g'rab oldik. Endi ko'k piyozimizni to'g'rab olamiz. Kashnich va shivitlarimizdan ham to'g'rab olamiz. Bu juda mayda qilib to'g'ralmaydi. Asosan kattaroq-kattaroq to'g'raladi. Salatimiz antiqaligi bilan hozir kun issiq, hamma mayonezli salatni xohlamaydi. O'shaning uchun biz Süzmeli salat koyunca. Salatımız şu bilan tayyor. Endi esa mehmonlarni kutishga tayyorgarlik ko'ramiz. Bugungi menyumni kunimiz issiqligini hisobga olgan holda yengilroq taomlar bo'lishini ko'pchiligini o'zimcha o'ylab qildim. Ya'ni shirinligimiz bilan asosiy taomimizni o'zim o'ylab qildim. Variatsiya asosida o'zim o'ylab topgan edim.
Va nihoyat 74-mavsumning oxirgi kuniga ham yetib keldik va bizda final azizlar. Assalomu alaykum, sevimli telekanalda Ulug' Pazanda reality show'sining final kuniga yetib keldik azizlar va biz Bo'stonliqda Nargiza opaning xonadonlarida mehmondamiz. Assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Hammalaringiz kayfiyatingiz a'lo deb o'ylayman va a'lo bo'lishi kerak, chunki bizda bugun final. Hayajoningiz bormi? Bor. Kimdir bor dedi, kimdir yo'q dedi. Sizda bormi? Nega qolganlaringizda yo'q deyapsizlar? Yo'q. Iroda? Yo'qmi hayajoningiz? Yo'q. Voy o'ling, nega? Abi yutdim, yutqizdim deb o'ylamayapsizmi? Yo'q, hammasi Alloh. Ha, Allohda nasib qilgani bo'ladi. Nasib qilgani bo'ladi. Ne, ko'rsatuv kiritganingizda shunda borib, zoy yo'llarga borib, topori ko'rib kelsam bo'ldi deb kirdingizmi? Yo'q. Demak, ichingizdan bab yutaman. Shu yutuv meniki bo'ladi deb kelgansiz-ku. Shunaqa deb kelganman. Endi babi nasib qilgani bo'ladi. Ichingizdagini bekitasiz-da hozir. Endi babi nasib qilgani bo'ladi. Bab yaxshi niyat. Yarim davlat. Yutarman. Men bilasizmi qanaqa qizlarni yaxshi ko'raman? O'zim o'rgilaydiman shu. Men yutdim deb turadi-yu. O'zingiz necha baho berasiz? Sam 10 baho beraman. Men yutdim deb turishadi, shuning uchun kayfiyatni ko'taringlar. Bilmasam, men nasib qilgani. Mayli, hammalarga omad tilayman. Bo'lmasa, tayyor bo'lsangiz, ko'rsatuvni boshlaymiz, kayfiyatni ko'taramiz qizlar. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Nargiza bu. Opaginam, keling, o'zim o'rgilay sizdan. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Kutquzib qo'ymadimmi? Yo'q. Kim tanaffusda kelgan cho'chkamni xursandman sizlar bilan. Siz aytgancha, siz to'xtang. Ne qaqqa yo'bib qoldingiz 2 kun davomida? Menmi? Siz. Endi davlat ishidamiz. Davlat ishida. Da, maktab boshlanyapti, hamma biladi. Shundan biz. Lekin men juda ham xursand bo'ldim va bu odatingizni hurmat qildim. Kela olmasdan o'rningizni bo'sh qoldirmadingiz. Mas'uliyatli bo'lgan holda o'rningizga odam jo'natdingiz va buning uchun alohida men sizga rahmat aytaman. Xo'sh, unda boshlaymiz opam. Taomlarni necha soatda tayyorlab tashladingiz? Taomlarni rom 2 soatda tayyorladim. Juda ham yaxshi, bozorlik. 15 minutlik bozorlik 9 minutda bitirdim. Juda ham yaxshi. 365 ming xarajat qildim. Yashak. Yashang uzun o'rgilaysiz sizdan. Xo'sh, nima soatlarni qo'yladingiz? Bugun hozir kun issiqligi uchun mayonezli, baqlajonlidan azgina dam olinglar degan holatda suzmali salatimiz chiroqchi. Chiroqchi, yashang. Men juda ham yaxshi ko'raman bu soatni. Marhamat. Boplabsiz shu joyini. Yoqimli ishtaha hamiliga. Rahmat siz. Tinch taomingiz tayyor bo'lsa, bemalol ayting. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Hammalarga yoqimli ishtaha, non yeganlar bo'lsa bemalol o'sha buyurishingiz mumkin. To'g'risini aytsam, men bu soat juda ham yaxshi ko'raman. Hammalar yeb, ta'miga yaxshilab e'tibor beramiz. Kelishdiga men yomayman, menga bu narsa mumkin emas, meni tabim yoqmaydi degan narsa kamida 2-3 qoshiq yeb baho beramiz, chunki bugun final, hammasi haqqoniy bo'lishi kerak. Olinglar qizlar. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Xo'sh qizlar, birinchi beradigan savolim. Mehmondorchilikka bunaqa saat qilish to'g'rimi yoki noto'g'ri? Mayli, men aytsam. Gapiring. Menimcha bu ovqatlar bilan birga yeyiladigan salat. Ko'pincha men o'shanda ko'rgandim. Ya'ni savolimga javob ola olmadim. Mehmon kelganda bunaqa saat qilib olib kirilishi to'g'rimi? Birinchi. Salat sifatida emas, menimcha bu ovqat bilan birga qo'shimcha sifatida olib kiriladi. Xo'p, ta'miga baho beramiz. Ta'mi yaxshi. Kamchiligi bormi? Yo'q. Oshpaz. Soatni xato tanlaganlar, menyuni xato tanlaganlar. Menimcha mehmondorchilikka bunaqa salat tortilmasligi kerak edi. Salat sal taxirroq. Nimani hisobiga taxir bo'lgan deb o'ylaysiz? Suzmasidami, shunaqa. Salatda taxir ta'mi bor. Tushunarli tuzi tabi. Sizlari joyida. Juda ham yaxshi. Osh bo'lsin. Birodar? Yo'q, menga yoqdi. Men birinchi marta yeyishim. Birinchi marta yeyishingiz. Kamchiligi bormi? Yo'q, ko'rmadim, topmadim. Yoqimli ishtahasiz. Xo'sh, Ziyoda opa. Menga bu salat tuzi ozgina pastlik qildi. Balandroq yeyman tuzda. O'zi balandroq yeysiz, lekin tuzi normada. Tuzi anaqa, lekin men mas'ulning gaplariga qo'shilaman. Bu o'zim har doimgi ovqat taomnomasiga masalan buni qo'shimcha qilib kirgizaman. Bu mehmondorchilikka umuman to'g'risi to'g'ri kelmaydi. Mehmondorchilikka. Lekin kundalik anaqaga yaxshi salat. To'g'risini aytadigan bo'lsam, ta'mi juda ham ajoyib qizlar.
شخصاً منگه تخلیم قمد توزی بسلیم قمد جدیم اجایب منگه سالی یقمگن طرفی من بیکار گیتمدم من جدیم یخش کرم بو ساعتی و هر کنونی دیرلی تیرلی بیمزی و اتبوت کنم دیشون چون سوالی بردم یکماندارچیلی که تارتش تورم چونکه من اویم دیگلی اوقات کلشه دیم بوسی یانو ده البته شو ساعت خوشیم اپ کرشه ده هر کنونی خوش عزیزلر قزلرنی قالگن فکرلرنی کامیرا بینگ آوز قالگن یتشه ده منیسی نوبتنی ikkinchi taom Salat menga yoqmadi, chunki salat taxir bo'lib qolgan. Keyin mehmonlarni oldiga tortadigan salat emas. Menyuni sal xato tanlabdilar. Salat taxirligining sababi ichidagi ko'katlar ko'payib ketgan, o'shaning uchun salat taxir bo'lib qolgan. Salat yoqdi, ta'mi anaqalar yaxshi, lekin mehmondorchilikka mos emas. Bu kunlik taomlar bilan tortiladigan salat. Salat yoqdi. Faqat rostdan salatni tanlashda ozgina adashibdilar. Bu ovqatlar bilan birga tortiladigan salat. Bu kundalik tortiladigan salat hisoblanadi. Lekin mazasi yaxshi. Salat yoqdi. Men uni birinchi marta yeb ko'rishim. Qanaqaligini bilmagan edim. Lekin yoqdi. Mazasi, tuznamalar joyida. Har doim u salatni o'zim uyda qilib yuraman. Shu yeb ko'rmadim mazasini, ammo lekin o'sha uyda tayyorlaganimda ke chiqdi degan umiddaman. Ko'rinishi menga yoqdi o'zimga. Azizlar, ikkinchi taom ham dasturxonimizga yetib keldi. Keling opa, xush kelibsizlar. Yoqdi, rahmat. Oh, nimalarni qo'yladingiz oysa? Somsani qo'yladingiz. Rangi juda ham chiroyli chiqibdi, yaltillab. Ichida qo'y go'shimi, mol go'shimi? Qo'y go'sh. Voy, o'zim o'rgilaysiz sizdan. Kunni issiqligini hisobga olgan holatda menyu tanladim. Zo'r qilibsiz, yashang. Xo'sh, opam siz uchinchi taomga tayyorgarlik ko'ravering. Biz esa maza qilib istaydigan sabzalarni yeb tanlay baho beramiz. Rahmat, yoqimli ishtaha. Roda nima deyapsanmi? Yaxshi. Kamchiligi bormi? Kadr ortida deydi hali. Kadr ortida deydi. Xo'p. Bo'zalim. Yaxshi menga samsa. Bormi kamchiligi? Yo'q. Yo'q-a. Shu fikringizda qolasiz. Yoqimli ishtaha. Maftuna. O'zim o'rgilaysizdan gapiring bo'zalim. Samsa mazali bo'pti. Kamchiligi bormi? Menimcha o'zi achchiq bo'lsa kerak, samsa achchiq. Suvda tayyorlanadigan. Chunki zira qo'shilgan ekanda. Janchi menimcha. Murchmas. Demak, achchiroq bo'lgan, sizga yoqmadi. Yo'q, nimaga? Shart bo'lgan, faqat salatcha bo'lib qoldi. Qop shu achchiroq bo'lib qolgan, yoqdimizmi, yoqmadimi? Yoqdi. O'zi somsa achchiroq bo'lish kerakmi? Yoki alohida olib kelib, hamma tabiga ko'ra solib yeyish kerakmi? Shunaqa alohida olib kelgani yaxshi edi. Qolgan kamchiligi bormi? Yo'q. Oshpisi oling. Xo'sh, Ziyoda opa. Somsa yaxshi, ko'rinishlari, dizayn anaqalari juda chiroyli tortilgan. Lekin menga piyozi rosa yirik to'g'ralibdi, deb mayda qilib to'g'ralganda sochiniroq bo'lib chiqardi. Qizlar, tuzi qanaqa keldi sizlarga? Yaxshi, tuzi. Yaxshimi? Tushunarli. Kamchiligi yo'q. Olinglar, yoqimli ishtaha yeyib pishishni davom ettiringlar sizlar. Sizning Ziyoda opa, sizning piyozini maydaroq to'g'rashlari kerakdi. Piyozini rosa yirik to'g'rab olgan. Balkim tayyorlanishi shunaqadir, balkim shunaqa tayyorlanish kerak edi. Bilmadim, lekin somsalarga anaqa to'g'rab olsa, ya'ni suvliroq bo'lib chiqardi-da. Tushunarli. Bizda shunaqa gaplar, qizlar esa qolgan fikrlarni kameraga yolg'iz qolganda aytishadi. Men esa navbatni mamnuniyat ila 3-chi taomga beraman. Somsani to'g'risi ko'nglimga chiqmadi. Ko'rinishidan sal ko'nglim to'lmadi, boshqacharoq chiqishi kerak edi. Sal vaqt kamlik qildimmi? Ko'nglimga chiqmadi-da. Mazasini ko'rmadim o'z. Balkim qizlarga manzur bo'lgandir. O'ylaymanki, qizlarga manzur bo'lgandir. Somsan ko'rinishlari chiroyli, lekin somsa achchiq, chunki uning ichida murch ko'payib ketgan. Somsa ham yo'qdi, ko'rinishlari, tugulishlari chiroyli, ammo lekin piyozi ham ko'p, ham yirik to'g'ralib borgan. Piyozlarni yanada maydaroq to'g'raganlar edi, yaxshi bo'lardi. Pishibdi, lekin bari yirikdi. Pishgan piyozi. Lekin yirik to'g'ralgan. Dizaynik tomondan manaqa xato. Somsa juda ham mazali bo'pti. Yumshoq, yeyish ham oson, lekin achchiq bo'lib qoldi. Lekin bu ham ba'zi odamlarga yoqadi, masalan menga yoqdi. Somsani ozgina sho'rroq bormi, menga tega olgan joyi tushib qoldi. Yo, unchalik yoqmadi, tega olgan joyi tushib qoldi. Shunda mazasi bilinib turdi. Keling opa. Xush kelibsizlar. Shu vaqt bo'ling. Qo'ying, ishtaha. Rahmat.
Vaydat, ham kiski kaklet, ham qora qiymadan. Rasmiy xonat qilibsiz bugun, ha? Mayli, opa, mana qiymasi bo'lsa ham qora qiymaku, o'zim o'rgilaysiz-da. Endi tarifini to'liqroq bermoqchi edim-da. Endi so'ragurimchi qo'yib bering. Endi so'ramoqchi edim, bu qora qiymani qanaqa qilib tayyorladingiz deb. Nima bu? Nomi nima deyiladi? Kiski deyiladimi yoki shashlikli deyiladimi? Topdim. Antiqa taom. Antiqa taom. Kun issig'ida menimcha tez tayyorlanadigan. Ha? Yaxshi qilibsiz. Mazasiga ko'rib baho berasiz. Bo'ldi, o'zim o'rgilay. Siz shirligingiz tayyormi? Tayyor. Bo'ldi, tayyorlik. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Qizlar, hammanglar yoqimli ishtaha olinglar. Yoqimli ishtaha. Go'zalim baho beramiz ta'miga. Qiymas pishmagan. Keyin bu nima o'zi? Kiski kakletini ham piyoz pishmagan. Kartoshkasi sho'r. Xo'p. Shashlikli qiymachi? Shashlikli qiymasi ham pishmagan. Shunda keskan o'zida ko'rinib turibdi. Rostmi? Xo'p, tushunarli. Siz chiroda? Menam shu pishmagan xomro. Ikkalasida ham xomrog'i bor. Keyin keskidagi deti piyozlar qirsillab turibdi. Tushunarli. Oftona? Bilan fikriga qo'shilaman. Qo'shilasizmi? Bo'ldi, go'zalim. Sizga ham pishmabdimi? Kesilishlari ham ozroq qattiq. Menimcha hali bor bo'lganda. Tushunarli. Jadapa? Chiroyli, lekin taom rosa anaqa chiroyli tortilgan. Men bu anaqasi yoqdi menga. İyi, ben bu kızların gapiga qo'shilaman. Keskinde shundoq ko'rinib turibdi. İçi pişmagan. Shundoq yog'ga shundoq tashlaganda olgan siradi menimcha. İçi pişmagan. Azizlar, qolgan qizlar, qolgan fikrlarni kamera bilan qolganda aytasizlar. Men esa mamnuniyat bilan mazza qilib shirinlikka beraman albatta. Asosiy taomimni o'zim yeb ko'rdim. O'zimga yoqdi. Qolganlarga ham yoqdi degan umiddaman. Asosiy taomi ko'rinishida ham chiroyli, lekin afsuski uni qiymalari pishmagan. Kiviski kakletini içi piyozlar umuman pişmagan. Qora kebabı ham içi pişmagan. Şunda bulgan ozu da xomligi bilinib ko'rinib turibdi. Yiyolmadim. Ham ovqat muzdek kirgan. Issiq emas. Kartoshka frini ham tuzi ko'payib ketgan. Antiqa taomlari yoqdi. Ammo lekin azgina tovuqlari zo'r joyda pishgan. Men bu shashlik qiymalari azgina vaqt anaqa chegaralanganligi uchunmi pishmay qolgan. Ammo niki yoqdi, ko'rinish anaqa jihat bilan yoqdi. Asosiy taom juda ham chiroyli tortildi, lekin pishmabdi. Bu menimcha vaqtni kamligi tufayli hisobiga shunday bo'ldi. Agar maromiga yetib pishganda menimcha bundan ham mazali bo'lar edi. Asosiy taomda kotletlar pishmagan, mana qora shashlikli kotletda esa ozgina usti qattiq, ichi pishmagan. Keski kotletda piyozlari azgin menga qirt-qirt bo'lib tuyuldi. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Yoqimli ishtaha. Shirligimiz ham yetib keldi. Kamchiligingiz yo'qmi? Hammasi joyida opam. Endi uzr, qizim menga yordam beryapti. Uzum o'rgilik qizlarni bori yaxshi. Yoqimli ishtaha. O'zingizga olib kelmadingizmi? Hozir endi olib kelaman. Endi azizlar, Nargiza opam ham bizning yonimizdan joy oladilar. Nega bilmadim? Oh. Mangami bu? Qorasi. O'zim o'rgilay sizdan. Oh, bu shirligimiz qahvalari bilan. Olinglar qizlar, yashang opam. Xo'sh qizlar, yoqimli ishtaha, olinglar. Nargiza opa, oling o'zingiz ham opam. Oling. Va azizlar, shu orada shuni ham aytib o'tishimiz kerak. Bugun bizni chaqqon ishtirokchimiz Irodaxonning tavallud ayyomlar ekan. Irodaxon, chin qalbimdan tabriklayman. Go'zalim, farzandlaringiz rohatini ko'ring. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Rahmat.
این آرزو قیان نما آرزو قیان بودید اوش بختی ارشی برشید تلب قلمان رحمت خوش این ازنا خوش قرین آیلوی بخت و فکر جده یخش کلم و یخش کیوله خوشید تلب قلمان گذارم این دو اطراب شرلینه شو جاییه دام اترامز حیاتی شنخ شو شرلی دی شرم بو بیرسون ایلایم قزل آلیله یقامش دخل رحمت خوش نرگز پینز صحبتی زاسم اپم ملان قایلت تیزی اینده کی کن کم استم بزن ساغن ترب اینده کم چی دیلو چون ازور انچه بگن آشخونه گه کرمه گنم گه اگر سیزلگن بوسه قلوم نکه گه چه حرکت خلدم یعنی آشخونه کرمه من دیر که قزیز بار مکد برا شو قد تا قزم حاضر گه شو قزیز آشخ قطعی بلو بطر اللام یو قلمز اینده جا اونخه آز آپزنده مستو Eplidi. Harqali, ebla buturadi. Kulli ovqatlarni qilamiz. Dam olish kunlari birgalikda, yaxshi ovqatlarni birgalikda qilamiz. Asosan shu qizimga suyanaman. Juda ham yaxshi. Baba, ko'pchilik menga bu savolni beradi. Maryam opa, uyda ovqat qilasizmi? Kechgacha mashinada yurasiz, kechgacha ishlaysiz, ovqat qachon qilishga ulgurasiz? Debdi, shuning uchun sizga shu savolni berdim. Baba, ishlagan ayolga. Menga ko'p berishadi bu savol. Qiyin-da, baribir ham ro'zg'or ham ish. Bugungi kuningiz qalay o'tdi? Qiynalmadingizmi? Yo'q, hammasi yaxshi o'tdi, ajoyib. Hamma ovqatlarigacha qiynaldingizmi, qiynalmadingizmi ovqat qilishga? Ancha qo'lim chiqqan ekan, sal qiynaldim. Shu darajada boshqaga kirib qo'ydingiz, opa? O'zim o'rgilay, mayli. Nima bo'lgan taqdirda ham siz ebladingiz. Rahmat. Hammasini joy-joyda soat-soat yetkazib olib keldingiz. Eng muhimi, eblab qornimizni to'ydirdingiz. Rahmat kattakon, yoqimishda. Shirinlik yasatilishida sal boshqacharoq bo'lish kerak edi. Sal o'zgartirish kerakdik. Endi mazasini bilmadim. Qizlar yeb ko'rgan bo'lsa, qizlar baho beradi. Lekin ko'rinishi yoqdi menga. Shirinligi yoqdi. Ko'rinishi ham chiroyli, hammasi joyida. Ta'mi ham yoqdi. Faqat shirinligining ustiga sedana sepdi. Bu lekin xato getirmaydi. Prosta sedana sepmaganlari menimcha yaxshiroq edi. Chunki sedana bilan shirinlik chiqishmaydi deb o'ylayman. Yoqdi. Shirinlik har doimgidek o'z nomi bilan shirinlik. Juda ham yoqdi shirinliklari. Hattoki Nargizaxondan retseptlarni so'rab olaman. Prosta yoqdi. Og'izda eriydigan bo'libdi. Shirinlik ham juda ham mazali. Shirinlar ham joyida. Qancha yesa ham mendagi deymaydigan juda ham ajoyib shirinlik bo'pti. Shirinligiga kelsa, shirinlik yoqdi menga juda ham. Maza qilib yubordim. Tug'ilgan kunim uchun mos va xos. Azizlar, hozirchalik biz sizlar bilan xayrlashamiz. Sababi bizda oldinda final. Finalda ko'rishguncha. 10 ballik sistemadan bularga men 7 ball qo'yaman. Salat noto'g'ri tanlangan, somsa achchiq bo'lib ketgan, antiqa taomini kotletlari pishmagan. Qolgan hammasi joyida. Va hammaga omad. 10 ballik sistemada ularga 8 ball qo'yaman. Shashlikda anaqasini shirinlikka aniq yuboraman. Bosib yuboradi o'sha shirin bo'lganligi uchun mehnatlariga rozi bo'lsin. 10 ballik sistemada ularga 10 ball qo'yaman. Shunchalik bizni kutib olganlari va chiroyli dasturxon uchun ularga minnatdorchiligimni bildiraman. 10 ballik sistemasida 8 ball qo'yaman. Bugungi menyum, bugungi qilgan taomlarim uchun o'zimga albatta 10 ball qo'ygan bo'lar edim. Azizlar, biz finalga yetib keldik va bugun menda yana hayajon va har doimgidek nahotki degan savol. Biringlar singlimsizlar, biringlar opamsizlar, tanishganimdan juda ham xursand bo'ldim. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, hamma sondi, hamma qizlardan oxirida, chunki bilaman, tilim chaqqon, uzr so'rayman. Sizlarni xafa qilgan bo'lsam, dililiga bilmasdan ortib qo'ygan bo'lsam, ming bor uzr. Xo'sh, intervyularni hammasini eshitdim, hammalarnikini, lekin hammalarning oldida bitta savol beraman. Kim yutdi? O'zimiz. Yo'q, lekin sovg'amiz bitta-ku. Kim yutdi? Ziyoda opa kim yutdi? Taxmin qilamiz, tez. Menga Maftuna yutdi deb o'ylayman. Sizga Maftuna. Hamma taomlari shirin, ham yoshini inobatga olgan holda. Qoyilatdilar. Yashar. Xo'sh, Roda. Bilmadim endi kim yutgan. Taxmin qilamiz, go'zalim. Hamma sonda bor edingiz-ku. Yo'q, birinchi sonda yo'q edi. Xo'p, deylik 4 ta sonda bor edingiz. Taxmin qilamiz. Shu Nargiz opa. Nargiz opa. Nargiz opa siz. Bilmasam. Endi sizdan ko'p so'ramayman, chunki siz kun ushlanib qoldingiz. Xo'sh, Umida. Nimaga mult qilib turibsiz, go'zalim? Nima bo'yapti? Hech narsa emas. Hammasi joydami? Hayajon? Yo'q. Yo'q, ha? Xo'p, kim yutdi? Nasib qilgan odam yutdi-da. Babi, yedingiz-ku hammasini taomlarimni? Bilmadim. Taxmin yo'q. Maftuna? Menga Umida ham yutdilar. Sizga Umida yutdilar. Xo'p. Bilmayman. Voy, bilmadim. Taxmin bilmadim. Hamma qizlarga omad tilaganman. Endi bu omad. Menga kim yutdi, shunaqa qiziqmas. O'zi men bu ko'rsatuvga chiqishim bir omad. Nima deydi? Har kim ham chiqolmas ekan. Jasorat kerak albatta. Boshida men uchun yutug'idi. Lekin bu yerdagi singillar,
samimiy insonlarni ko'rganimdan keyin baribir yutuq. Azizlar, bugungi vaucherimizning g'olibi har doim men aytaman, to'g'risini aytadigan bo'lsam, qanaqa tushuntirsam sizlarga. Har doim shunaqa vaziyat bo'lganida ko'rsatuvning oxirida qoyili ebladiya degan savol bo'ladi menda va bugun ham bizni vaucherimizning g'olibi Azizlar, bugungi vaucherimizning g'olibi bizning eng kichkina ishtirokchimiz Maftuna xon bo'ldilar. Go'zalim, tabriklayman. Tabriklayman. Yaxshi kunlaringizga ishlating va bundan keyin ishlaringizda omad tilayman. Bu voucher sizga. Qizlar, sizlarga ham Olov pazandi jamoasidan sovg'alar bor. Kayfiyatni tushirmaymiz. Men sizlarni yana ko'rsatuvlarda kutib qolaman va har doim aytaman qizlarga, qizlar, yutamiz, yutamanman deb qayta-qayta ishtirok etinglar. Bu albatta o'yin. Men sizlarni tanishganimdan juda ham xursand bo'ldim. Azizlar, bugungi kunimiz ham ajoyib o'tdi deganimdek, savol tug'iladi degandek, bu safar ham kichkina demang, bizni urib yiqitamiz degan maqolaga rioya qilgan holda bizning eng kichkina ishtirokchimiz Maftunaxon yetdilar. Hozircha esa hammangiz bilan xayrlashamiz. Bor yo'g'i bir kundan olamiz va bir kundan so'ngra biz yana qaytadan ko'rishamiz. Hozircha esa sog' va salomat bo'linglar. Xayr. Qizlar, tabriklashinglar mumkin bemalol o'zingizlarni. Sizgandim, ko'nglim sizga. Tabriklayman. Nalindim. Tabriklayman. Yaxshiligingizga ishladim. Tabriklayman, salom. Rahmat. Maladets. Tabriklayman. Bugungi kun men uchun juda ham qiziqarli bo'ldi. Yangi singillar orttirdim. Olov pazanda jamoasi bilan ishlash menga juda yoqdi. Ular bilan ishlash jarayonlarini o'z ko'zim bilan kuzatdim. To'g'risi bu ko'rsatuvda ko'proq hamma narsani uyushtiriladi deb o'ylar edim, lekin unaqa emas ekan. Hammasi haqiqiy va samimiy bo'lar ekan. Bu narsadan men juda ham xursandman.